Assalomu alaykum hammaga. Ikkita Cobalt mashinasi kelgan ekan, to'g'ri Qashqadaryodan kelyapti. O'zimiz YouTube kanalimizda kuzatib boruvchi obunachimiz. Bu mashinalarga qilib o'tgan ishlar bilan tanishtirib o'tamiz. Hozir bu mashinamizga qilib o'tgan ishlar o'zini zavodskiy mikrofonini ishlab tashaymiz. Mana o'zini zavodskiy mikrofoni Bluetooth yo'q ekan. Tez Android monitor o'rnatib beramiz. CC2 Plus degani. Ramkalari ham bor, ramkalari seriya bo'ladi. Keyin ruchkalarga nikel o'rnatib beramiz. Mana shunaqa oddiy bo'ladi. Pechkaniki, skorstiki, keyin bu knopkalardagi ruchkalarga almashadi. Bu ruchka nikelimiz narxi hozirgi kunda 110 ming, 100 ming so'm atrofida sotyapmiz. Ustanovka qilib berish 50 ming so'm bo'ladi. Bu TES monitorimizni narxi hozirgi kunda 1 million 700 ming so'm qilib beryapmiz. O'zimizdan olsalaringiz 50 ming so'm ustanovka qilib beramiz. Bu mashinaga shunaqa narsa ustanovka qilinadi. Keyin bu kovultimizga kelsak, bu kovultimizga dominant 908 signalist o'rnatib beramiz. Flora bo'la, originali bo'ladi bu. Hozirgi narxi, hozirgi kundagi narxi 2 million 140 ming so'm atrofida sotilyapti. Originali bo'ladi bu, hech qanaqa podelka emas. Mana. O'zining narxida ham farq bo'ladi anchagina. Oyna ko'targich blok, quflaganda oyna ko'taradigan blok bo'ladi. Buning narxi 60 ming so'm atrofida alohida bo'ladi. Keyin ovoz o'zgartirish uchun polifoniya qo'yiladi. Xo'p, bu kovultimizga oldin knopkalar qo'ydirilgan ekan. Keyin yana mayda-chuyda kamchiliklar qo'yilgan ekan. Cruise control o'rnatilgan ekan. Bu hammasi, xo'p, Toshkentda Comfort Tuning degan kanal bor YouTube'da. O'shanga qilib o'tgan ekan mana shunaqa ishlarni. Cruise controllarni yo'qlang, keyin mayda-chuyda laminat ishlari bo'lgan ekan. Mana shu jiyanchamiz borgan ekan. Men qara. Mana shu jiyanimiz Comfort Tuningga chiqib gapirgan ekan. Ana shu Cobalt egasi hozir akamiz mashinada tashlab ketgan shu o'g'ilchasi bilan nomer 70 nomerda signalistni o'rnatib beramiz sifatli darajada. Signalistni o'rnatib berish Cobalt mashinasiga 200 ming so'm bo'ladi. Hamma tomonini akkuratni qilib o'rnatamiz. Tayyor bo'lgan holatlarini ikkinchi videoda qo'yib o'tamiz, ikkita mashinani ham. Ishlatgan holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Hamma tomoni akkuratni tartibda o'rnatiladi. Qashqadaryodan to'g'ri oldimizga kelib, mashinani ishonib tashlab ketdi. Chiroyli qilib, hamma ishlarini bitkazib beramiz. Cobalt mashinamiz tayyor bo'ldi. Qashqadaryodan kelgan akalarimiz mashinalari. Bu Cobalt'ga qilib o'tgan ishlarimizni tanishtirib o'tamiz. Mana ruchkasiga nikel o'rnatildi. Mana bu hozir YouTube'da narsa qo'yilgan. Monitorning sifati, kattasi juda yaxshi. Chiqamiz. Hozir YouTube'ga turibdi bu, chiqib ketdik. Qo'limizda kirligi uchun yaxshi ishlamayapti mana. Hamma tomoni yaxshi ishlaydi. Gabarit qismini yoqamiz. Yondi mana. O'chiramiz uchta. Navigatorlari ham bor. CC2 Plus bu juda zo'r ishlaydi. Avarinkalarida poворотga ovoz chiqaman. Rushnalarga ham bemalol haydab ketgan payt ko'tarib olsa ovoz chiqadi. Mana bu ruchkalari. Keyin mana bu pechkalari. Pechkalar kolesosi ham nikel bo'lgan. Keyin bu hirchagimizni usti ham nikel bo'lganda ustidan kichik qo'l qilib qo'ydik. Monitorimiz uzoqdan ko'rinishi. Sifat juda yaxshi buni. Equalizeri 17-talik buni. Oldirqa qilsak bo'ladi, ammo tomoni to'liq ishlaydi. Narxlar bilan aytib o'tganman buni.
Boshqa ishlar qilib o'tilmadi bu mashinamizga. Keyin radarimiz через замок ishlaydigan qilib berdik. O'chirsak hammasi o'chadi. Endi narigi mashinamizga kelsak. Mana bu mashinamizga qilingan ishlar 908 o'rnatildi. Oynar o tushgan turibdi. Quflaymiz. Quflanganini 4 tana avtomatik ko'taradi. Ochishni bosamiz. Yo, ochitmas. Ikkinchi knopkani bosib turamiz. Bagaj qismini ochib qo'yamiz. Bagaj kısmını açıp durup kuflasak kuflanmaydı. Keyin 3'te 2 marta bassak hop signal çaladı. Hozir keçib o'lgan uchun signal çalıp ko'rsatish kerak bo'lmasa kerak. Ovoz juda baland ekan. Hop 4'te 2 marta bassamız. Signal çaldı. 4 signal, 3 signalla qo'yilgan ekan. 2-ni 2 marta bosamiz. Farimiz harakat qildi. Endi 3-chi knopkani bosib turamiz. Mashinamiz masofadan zavod bo'ladi. Zavod bo'lgandan pejerga xabar keladi. Bu minutdan keyin o'zi o'chadi avtomatik. Sifatli qilib ustanovka qilingan hamma narsasi. Hozir ichkaridan ko'rsatib o'taman. Kalit yo'q joyda. Bitta kaltini chipiga qo'yib yubordik. Mana bittasi turibdi. Mana hozir o'chdi. Eshik ochib yopgandan keyin o'zicha. Bu bilan zavod qilib yuraversa ham bo'ladi mana. Ammo tomoni yaxshilaydi. Pastdan ko'rsatib o'taman mana. Umuman ruschasi ham chiqib qolmagan. Signal esa qo'ydirsa, mana shunaqa tartibda qo'ydirsa, hech qanaqa muammosiz ishlaydi. Mana bitta ham sim yo'q tagiga. Hamma tomoni akkuratni o'rnatilgan. Hech qayerlasi sinib qolmagan. Hamma tomoni joy-joyida turibdi. Narxlar bilan tanishtirib o'tganman birinchi videoda. Chiroyli narxlarda kelishtirib, hammasini ustanovkalar bilan qilib berdik. Keyin bu mashinamizga AC'si chiqibdi. Tagiga motor zashturlar berdi. Ko'rganmiz mana. Motorni himoya qilish uchun tagiga motor zashnik o'rnatib berdik. 250 ming so'mga o'rnatib berdik motor zashnikni. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, shunaqa signalist ustanovkalar kerak bo'lsa, bemalol kelaversalaringiz bo'ladi. Narxini kelishtirilgan holda o'rnatib berdik. Video yoqqan bo'lsa, like, podpiska bosamiz e'tibor uchun. Hammaga rahmat.